Bugün biz navbatdagi sayyor qabul o'tkazish maqsadida Payariq tumaniga keldik. Men viloyat sudi raisiman. Mamlakatimizda inson manfaatlari hamma narsadan ustun hisoblanadi. Payariq tumani xalq qabulxonasi binosida Samarqand viloyat sud raisi ishtirokida sayyor sud o'tkazildi. 4 ta mahkum jazo o'tayotgan mahkumlar, ya'ni mehnatga halol munosabatda bo'layotgan, jazo o'tash tartibini buzmayotgan mahkumlar jazodan ozod qilindi. Bundan tashqari ichki ishlar profilaktik xizmati xodimlari tomonidan o'sha sayyor sud binosiga keltirilgan yig'ma jildlar asosida ma'muriy javobgarlikdan 4 nafar shaxs tomonlarning yarashganligi, zararlarni bartaraf etganligi munosabati bilan ma'muriy huzurlikdan ozod qilindi. Jinoyat kodining 207-chi moddasi 1-chi qismi, 209-chi modda 2-chi qismi bilan mansabga sovuqqonlik bilan qarash nimasi bo'yicha Payariq tuman jinoyat sudi tomonidan jazoga tortilgandik. Mana bugun Payariq tuman xalq qabulxonasida Payariq tuman sudi tomonidan qo'llanilgan jazoni muddatdan oldin avf etib, ancha yengilliklar berdi. Shuningdek, fuqarolar qabul jarayonida 200 ga yaqin sud qarorlaridan norozi hamda ko'p yillardan buyon sud huquq sohasiga aloqador savollarga yechim topa olmayotgan insonlar qatnashdi. Abduxoliq aka esa mehnat daftarchasidagi familiyasida mavjud xatolik ortidan nafaqasi kam chiqayotganligini aytmoqda. Yoshlik davrimda 70-chi yillarda kolxozda ishlaganimda ish mehnat haqim otamning familiyasini yozib yuborgan. Kolxozdagi ish haqim qo'shilgani yo'qda, shuning uchun bu ish haqimni olsam nafaqam yana ko'payadi. Meni familiyam Rahimov. Kolxozga o'tib ketgani Hamrayev bo'lib o'tib ketgan. O'shani hozir sud nimasiga hujjatlarnomasini berdim. Endi Hamrayevni Rahimov qilib o'tkazib beramiz deyishyapti. Qonun ustuvor bo'lgan davlatda yuksalish bo'ladi deyishadi. Bu kun Chingizxon Orqulov, Bahodir Shafiyev, Samarqand.